Bugun 23 avgust. Так. Tog' bozorida meva-cheva bozoriga keldik. Mana guruchlar. Guruchlar bu yil toza arzon bo'ldi, Ro'zivoy. Ro'zivoy, guruchlaringiz qancha? 12,5 ming so'm, 25 ming. 10 qarang, muncha arzon bular, ha? Osh bo'ladigani qaysi? Ana, hozircha osh bo'ladi. Ana. Deziraga o'xshab osh bo'ladimi? Ne hijozi. Yirikligini qarang buni. Zo'r. Yaxshi. Jo'rabek. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Siz yaxshi. Savdolaringiz bo'lyaptimi? Aka, mana. Ha, yaxshi. O'zingiz ekanda rolda, ha? Yo'q. Qo'yga ketuvdik. Yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Devzira guruchlarimiz qancha? 15 mingligi bor, 25 mingligi bor. Qaysi 30 mingligi? Mana o'rtadagi. Samovar palov oladimi bu? Ha, bo'yalmaganmi bu? Yo'q, o'zi ana shunday O'zi. yursa, mana shu Qanaqa bu? Qora qiltiriqmi bu? o'zimizni qora qiltiriq, narigisi o'zimizni qora qiltiriq, o'zgaroq. Ha, qora qiltiriq ekan. Assalomu alaykum. Tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? Mana uzumlar, bananlar bunday qiling. Tog'a, ovoz beraylik, yoki Ye, nima qilibman-da men? Berib qo'yibman. Bu go'shtlar qancha go'shtlar? 100 ming. Lahm go'sht ekan, ha? Bularchi? 40 ming so'm. 40 ming. Ha, yaxshi. Bananlar qancha banan? 18 ming, Shoptoli. 15 ming, narigi 10 ming. Anor ham chiqdimi? Nechi pul? Maniki 30 ming. 30 ming. Shirin dana. Endi yangi chiqdimi anor? Ha? Ha, endi Yaxshi. o'ynash nima qiladi? Oshqovoq. Uzum qancha uzum? Juda bir katta uzum ekan. Beraman hozir. Yeb ko'ringda buni. Ha, bo'pti, bo'pti, rahmat. Arzon ekan. Mana ziravorlar, mana olmalar, mana o'g'lim, mana o'g'lim, mana. Ha, va alaykum assalom. Qandaysiz o'g'lim? Tuzukmisiz? Mon qarang, mola nechi pul shoptollar? Bu 20 ming so'm, 15 ming so'm. YouTube'ga chiqadi, obzor qilib aytib bering. Bu nechi pul? 15 mingmi? Ha, 15 ming so'm. Bu. 20 ming so'm bular. Manachi? U 20 ming so'm. Uzum. 13 ming so'm. Mana uzumchi mana. Bu 25 ming, 23 mingga bera olaman. Hozir 15 ming. xil ekan. Yorqishloqdan kelibdi bular. Hay. Ha, hay, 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 hay. Oqsoqol tuzukmi, oqsoqol? Zo'r, Allohga shukr. Rahmat. Mana slivalar. Mana. Mana. Shirga gapirsa yeganman. 15 ming bilan. Bayji choy, qora choy nechi pul? Pulimiz 13 ming kattasi. Kichkinasi 10 ming. Yog'lar qancha bo'pti yog'lar? Molar mana. Dari Kubani degan. 100 ming so'm tog'a. 5 litrlik 100 ming so'm ekan. Anjirlar mana. O, men berib qo'yibman boya. Yo'lga dovdi berib qo'yibman. Mana. Mana. Mana chiroyli shoptollar bilan biz tugatamiz. Nechi pul bu? Bunisi aka 15 ming so'm. Bu-chi? Aka 18 ming so'm. Yaxshi, zo'r ekan. Bo'pti. E'tiboringlar uchun rahmat.